Assalomu alaykum futbol muxlislariga, sizlar bilan Futbol olami kanali. Kanalimiz sizga futbol dunyosidagi eng so'nggi yangiliklarni taqdim etadi. Barcha do'stlarimizga iltimos, kanalimiz o'z holiga qaytishi uchun sizlardan 500 ta like so'rab qolaman, albatta yordam berasiz degan umiddaman. Unda biz boshladik. Juventus hujumchisi Ronaldo ertaga 5 fevral kuni 36 yoshga to'ladi. Shunga qaramay klub unga yangi shartnoma taklif qilmoqchi. Bu haqda Tutto Sport xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, portugaliyalik futbolchiga taklif etilayotgan yangi shartnoma 2023 yilgacha bo'ladi. Uning hozirdagi shartnomasi 2022 yilning yozida yakuniga yetadi. Ronaldo joriy mavsumda barcha musobaqalar doirasida 23 to'yda maydonga tushib, 22 ta gol urdi. Ronaldo 2018 yildan buyon Juventus sharafini himoya qilib keladi. Omadingizni sinab ko'rishni istaysizmi? Omad silkasi kommentariyada birinchi marta ro'yxatdan o'tib, hisobingizni to'ldirganda 100 dollar bonus olasiz va pul ishlashni boshlaysiz. Unutmang, promo kod FUT65. Barchaga omad. Endi keyingi xabarimizga o'tsak. Ispaniya Kubogining chorak final bosqichida Granada Barselonaga imkoniyatni boy berdi. Uchrashuv Granadadagi Los Carmenes stadionida bo'lib o'tdi va qo'shimcha vaqtda mehmonlarning 5-3 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Ushbu uchrashuvda Barselona futbolchisi Lionel Messi assist qayd etdi. ESPN Datos ning Twitter'da xabar berishicha, argentinalik hujumchi o'zining 300-chi golli uzatmasini amalga oshirdi. Ma'lumot uchun, argentinalik futbolchi joriy mavsumda barcha musobaqalarda 25 ta uchrashuv o'tkazib, 16 ta gol va 7 ta assist amalga oshirgan. Hujumchi Paris jamoasi bilan shartnomani uzaytirishga rozi bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Messini sevaman, PSG deyiladi Neymarning Twitter'dagi xabarida. Neymarning PSG bilan amaldagi shartnomasi 2022 yilgacha mo'ljallangan. Braziliyalik futbolchi parijliklar safini tark etishni istamaydi. Shu sababli tomonlarning yangi kelishuvi uzoq muddatli bo'ladi. Ma'lumot uchun, Neymar joriy mavsum jamoa tarkibida 9 ta o'tkazib, 5 ta gol urdi va 3 ta golli pas berdi. Ispaniya Kubogi Brutor finali doirasida Barselona klubi 3 fevral, chorshanba kuni Granada mehmoni bo'ldi va 5-3 hisobida g'alaba qozondi. Kataloniyaliklar uchrashuv davomida Granada darvozasi tomon 36 ta zarba yo'ladi. Shundan 20 tasi darvoza tomon aniq borgan. Optarning yozishicha, bu Barselona 2013-2014 yilgi mavsumdan keyingi eng yaxshi natijasidir. Ya'ni klub so'nggi 7 yilda bitta o'yin davomida raqib darvozasi tomon bunchalik ko'p zarba yo'llamagan edi. Ushbu o'yindagi g'alaba sabab Barselona Ispaniya Kubogi yarim finaliga yo'l oldi. Yaqinda Londonning West Ham klubiga ko'chib o'tgan Jesse Lingard klubidagi debyutini ancha samarali tarzda boshlab oldi. U Aston Villaga qarshi bahsda dubl qayd etib, jamoasining g'alabasiga muhim hissa qo'shdi. 28 yoshli futbolchi bu bilan o'zining MU'dagi 2 yillik faoliyatida qayd etgan natijasini bitta o'yinda yo'q takrorladi. Lingard oxirgi marta 2018 yilda dubl muallifiga aylangan edi. Eslatib o'tamiz, bolg'achlar Jesse'ni MU'dan 1,5 million funt evaziga sotib olgan edi. Uning shartnomasi mavsum yakuniga qadar imzolangan. MU xavbeki Paul Pogba Juventusning bosh rejasidan joy olgan. Turinlikda fransuz uchun oldin taklif etilgan summaga yana 3 futbolchisini qo'shib bermoqchi. Bu ro'yxatdan Rogani, Danilo hamda Bernardeskila joy olishgan, biroq hali mankuniyaliklardan ushbu taklifga javob kelmadi. Shuningdek, Madridning Reali ham Pogba uchun asosiy da'vogarlar ro'yxatida bor. Londonning Chelsea klubi bosh murabbiyi Thomas Tuchel jurnalistlarning bergan savoliga qoyilmaqom tarzda javob qaytardi. Siz A-liga qay darajada muhtojsiz? Uni jamoaga olib kelishning qanday yo'llarini rejalashtiryapsiz? Qabilidagi savolga Thomas quyidagicha reaksiya bildirdi. Men bu savolga javob berishni istamayman. Bizga A-li emas, keyin kerak. Uning o'yinlarini anchadan beri kuzatib kelaman. Har tomonlama jamoamiz uslubiga to'laqonli mos tushadigan o'yinchi. Qolganlar haqida gapirmoqchi emasman, deya germaniyalikning so'zlaridan keltiradi Sky Sports. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.